bo'jiyam. Amakijiyam maza qilib shashlikxo'rlik qilar ekanmiz, ha? Ha, bir aylanib kelamiz. Ha, baraka top, baraka top. Zabohullo? Zokir boy. Yaxshimisan, do'stim? Rahmat. O'zing yaxshimi? Charchamasan. Yaxshimisan? Yaxshisiz. Rahmat. Darvozani almashtirmoqchi ekansan. Oldin safar aytganingda kela olmadim. Bugun qarasam vaqtim bor ekan, kelaverdim. Ha, yaxshi, yaxshi kelganing yaxshi bo'libdi. Ha, yaxshi. Kenang yaqinda bir dugonasi uyiga mehmondorchilikka borgandi. Shu darvozasi yoqib qolibdi-da. Shunga adasi mana shuni almashtirasiz. U chiroyli ekan deb turib olgan. Yangi darvoza qo'ydiraman deyapti. O'zi yaxshi-ku, baqvat. Ayol kishining odatini bilasan-a, yoqmagandagi almashtir deb turib olgan. Mayli, rasmi bormi? Rasm bor. Keyin Telegramda tashlab yuboraman. Bo'ladimi? Yaxshi. O'zi bemavrid kelmadimmi? Qayerdadir ketyapsan? Yo'q, yo'q, nimaga? Bu jiyanim, rahmatli akamning o'g'li. Aytdim kimga o'xshayapti deb. Ularni adashmasam 3ta o'g'illari bor deyman. Qaysi biri? 3ta o'g'illarda eng kenjasi. Baraka topsin. Har hafta amaki yuring bir mehmon qilib kelaman deb olib borib dam oltirib keladi. Bugun ham shashlik qo'liga boramiz deb olib ketyapti jiyanim. Yo, omon bo'ling, omon bo'ling. Mayli, bo'lmasam sizlar boraveringlar. Keyingi safar kelarman. Yo'q, yo'q, shoshma, shoshma. Amaki, bunday qilsak. Hozir 3chalamiz borib bir shashlik qo'liga qilsak. Siz ham biz bilan borsangiz aka. Keyin sizlarni tashlab ketaman, bemalol ishingizni bitiraverasiz. Qanaqa bo'lar ekan? Yo'q, nimaga qanaqa bo'lar ekan? Qanday bo'ladi, Zokir? Xursand bo'lamiz. Maza qiling, dam olinglar, ha? Siz jiyanimda davrida. Bafizga o'tiring, maslahatlashib. Noqulayroqmi deyman? Noqulay bo'lmaydi. Yur. Darvozani ham shu yerda gaplashamiz. Bu yerga do'stlarim bilan tez-tez kelib turamiz. Ovqatlar juda ham shirin. O'zi ko'rinib turibdi, shunamina joy ekan. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Nima buyurtma berasizlar? Bizga har doimgi deb olib kelasiz, faqat bugun XXX kabob olib kelasiz, xo'p? Xo'p bo'ladi. Boravering. Lekin Zokirjon, bu yerda kabob ham zo'rda. Haftada bir 2-3 marta jiyanlarim olib keladi-da, maza qilamiz degan. Rahmatli zikrlarga yaxshi inson edilar. O'g'illari ham xuddi otasiga o'xshabdi. Zokirjon, akam joylari jannatdan bo'lsin. Rahmat. Lekin bularga hammasiga sababchi kenang bo'ladilar, hojonim. Shu akam vafotidan keyin shu mehr oqibat yo'qolmasin, o'rtada ishlar yo'qolmasin deb kenang bechara bosh-qosh bo'lib turibdi. Ular vaqtimizga Sapura kenang sog' bo'lsinlar. Ha, Sapura kenang ham juda ham yaxshi insonlar. Sapura kenayam mahallamizga kelin bo'lib tushgan paytlari biz hali yosh bola edik. Esingizdami? Uylarga borib qolgan paytimizda kulchada tayyor turardi. Hammamizni qo'limizga bittadan kulcha qistirib, xursand qilib jo'natib yuborardilar. Aytma, aytma. Hatto to'g'ri. Har kuni ko'chada o'ynab yurardik, kiyimlarimiz kir qilib kelsak ham, kenayam bechara og'rinmasa o'zini o'g'illaridek kiyimlarimizni yuvib tayyorlab berardilar. To'g'rimi? Shunaqa, shunaqa. 3-4 kundan beri ishlarim ko'payib, amakimdan xabar ola olmay qoldim. Onam mendan rosa xafa bo'ldilar. Agar bugun ham xabar olmaganimda onajonim men bilan gaplashmay qo'yardilar. Ha, aytma, aytma. Baraka topsin, kenam. Ha, farzand tarbiyasi uchun onaning o'rni juda katta. Ha. Rahmatli akam juda yaxshi inson edilar. Lekin akam peshonasiga yaxshi ayol bitmagan ekan. Nosir akam aytyapsanmi? Ha. Nasr akamdan. Akam rahmatli olamdan o'tishdan oldin jiyanim bilan bizni oramiz juda ham yaxshi edi. Endi Tohir. Tohirjon. O'dada. O'g'lim. Har bir ishingni amaking bilan maslahatlashib qilgan. Xo'p. Amakingdan so'ragan. Uni aytganlarini qil. Shunda men sendan rozi bo'laman, bolam. Mendan keyin amaki ota o'rnida ota bo'ladi. Yodingdan ko'tarma. Xo'p, dada. Bu yoqdan xavotir olmay. Ko'p urmaydi. Xo'sh, hammasi yaxshi bo'ladi, o'tib ketadi, dadasi. Tuzalib qolasiz, xudo xolisa. Opangni seni to'ylaringda xizmat qilgan bu. Ana,
Mana endi. Endi o'zining farzandlari to'ylar bo'lyapti. Har birida yonida bo'lasan, bolam. Dadasi, bo'ldi, urintirmang o'zingizni. Hammasi yaxshi bo'ladi. Albatta. Uni yonida turgan bolam. Xo'p, dada. Xo'p. Kamchiliklari bo'lsa, birga maslahat qilinglar. Xo'p bo'ladi, dada. Amakimni albatta nasihatlarini, maslahatlarini olaman. Aka, unaqa demang. Hali to'y qilsam, to'yim boshida o'zingiz turasiz. Albatta. O'zingiz boshqosh bo'lasiz, aka. Tazakirjon aka. Dadasi, o'zingizni qiynamang, bo'ldi. Ozgina dam oling. Dam oling ozgina. O'lim har birimizni boshimizda bor. Aka, sendan iltimos. Men o'lganimdan keyin ko'p yig'lamanglar. Mayit bilasizlar, juda qiynaladi. Xo'p. Dadasi. Zokirjon. Uka, senga yomon og'irligim tushdi. Mendan rozi bo'lgan ekan. Aka, demang. Hech ham og'irligi tushgani yo'q. Unaqa demang, aka. Ukajon, mendan keyin mana shu jiyanlaringga o'zing ko'z quloq bo'lib turgin, uka. Xo'p. Xo'p, aka, xavotir olmang. Xo'p. O'zingiz bosh qosh bo'ling bizga. Qo'rqitmang bizni. Dadasi, hali hammasi yaxshi bo'ladi, tuzalib ketasiz. Ukajon, bolalarimni senga topshirdim, uka. Tohirjon, yolg'iz o'g'il, bolam, bir-birilardan uzoqlashib ketmanglar, bolam. Shunda men ko'rimda tinch yotaman. Dadasi. Xo'p, sen o'zing yolg'iz qolyapsan, uka. Xo'p, aka. Dadasi. Mendan rozi bo'linglar. Dadasi, unaqa demang. Unaqa demang. Mendan rozi bo'linglar. Aka, dada, tuzalib ketasiz, dada. Qo'rqitmang. Hammasi yaxshi bo'ladi, dada. Dada. Dadasi. Aka. Dada. Aka. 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 Bolam, dada, o'lib qoldi. Aka. Dada. Aka. Kimlarga tashlab ketdi? Aka. Kimga tashlab ketdi? Dada. Keyin akam olamdan o'tdilar. Akangning ruhlari shod joylari jannatda bo'lsin do'stim. Rahmat. Ana, kababam keldi. Qo'y. Rahmat. Qani Zokirjon? Nonni issig'idan olib kelgin. Ol. Amaki? Rahmat. Vaqtlaganchalik bormi ekan, Zokir? Ko'rayapsanmi? Ha. Baraka. Qani olinglar. Qani? Ha, Zokir aka. Keyin nima bo'ldi? Keyin afsuski, o'sha kuni akamning vasiyati o'zlari bilan birga yerga ko'mildi. Baraka o'tgandan keyin jiyanim umuman boshqa odamga o'zgarib qoldi. Yo'g'i. O'rtamizga tushgan sovuqchilikning eng katta sababchisi kenayim bo'ladi. Tohir? Tohir? Hozir. Assalomu alaykum, kenay. Tohir uydami? Valaykum assalom. Keling, Zokirjon. Tohir uydami? Yo'q, ko'chaga chiqib ketdi. Qachon keladi? Qayoqqa ketdi? Menga aytgani yo'q qachon kelishini. Ishimiz to'xtab qoldi. Mijozlar telefon qilib, holjonimga qo'ymayapti. Darvozalarni tezroq topshirishimiz kerak. Ishni boshlamasak bo'lmaydi. Men Tohirjonga aytaman. O'zi sizga telefon qiladi. Xo'pmi? Qachon ish boshlashini gaplashib olasizlar. Tushundingizmi? Yaxshi. Mayli, keni o'tiradigan bo'lib boringlar. Xo'p, yaxshi bo'l. Mayli. Oyi? Kim ekan? Hech kim, bolam, hech kim. Yur uyga.
چای چمیز بولم مزه قلب یروق این منش خالم از دور لشه ویروسی میگه هیچم یک میاد. اوز باشد من قرش بگم من. منش خالم از دن سیق آتش لرگه. آتی این رحمت لی من نه سورم استن شون دخ راز بود وگرله. آیه. جدا اجواب عادت لر بارده آتی این رحمت لی نه. هیچ کجا من بلن برار نرسال مصلحت لش مستله. آیه. ابیردن آمکم سیق کرم گلرده می خالیم اشکدر یورگن بولردم. شو امکمی شاکرت من که شو تیمور استاچیلینه سر صناعتانی منگو ارگت دلر یولرگی شاکرت کبال دلر خدا کشکر شو ایش شارکستم منه یخش درامت تاب یب من زور استا بگم من برکله برکله اوگلم این چه منچه خنار ارگن دی اوزینگی تطوال می اوزینگی بگن شانچیم آرد بولم این دو بودن که این امکی این اومو من کرگلاری یک ایشو اوزین یکتسن اوزین مستقل بودستم بولم آیه انمه امکیم گه این دو سیزی کرگیز یک دیب ایش جولردن خیداشم کریم خیداشی که چیم کرگی یک بولم امکیم گه ایتسن امکی جان منش خوالون چی کستم یکر مخچی من ایشانم زیم سال باش که جاگه کچه رمز دیدیم من بولده اما که این در رو چونه لش لش لرنو آلب کت وارده بولا میگه قره بولا جانم سی مستقل بولشین کره این دو اوزین آیاقا ترشین کره ایش اوزین یالغز شرک چرک بومیده بولا رزق نصیب اینه نمقلسم بوله بولا ها دب تاپسان تاپسان اما که اینگه برسان تاپسان تاپسان اما که اینگه برسان جانمگه تیماده ما بولا دانالارمز بلا سر نمه دیشگه نمه دیشگه صدقه نه اوزین نم باشله دیشگه اول اوزین آیاقه یخشلب تروالشم کره بلا خواب آیه مجازلن امک می توپن لگو ایشی برگی قلمز بیاق قنده بولده بلا گیدم بیاقون نرم زور بولده امکین تا باشق جایدن سیخ قلد قدرب ایش باشله گنچه مجازلن اوزین دو ارگت بولسه چون دیم؟ اگر آنم من راز بسیم دسی بولم من اکلر بکن اوشانده هیچ قچان کملیک گرمیسم یخشه اولاب گرش گره جیان بار میسن؟ یا سلام علیکم. و علیکم السلام. سوالاتین یخشه مه؟ تنشلیمه جیان؟ نه چکوندن برای کلمه اوینگه؟ اویده یوسن؟ نمیگه بوزه؟ سوالاتی این جایده مه؟ نه جایده. خمسی یخشه. اینده جیان اشنه باشده مسیح بومیده. مجازه رو قنقراق لیوریب خلامیان ایب تششده. بعضلردن آلرا پلاب قویگه مزه بلسن. اشنه تابشر مسیح بومیده. اما که اوزه سیز بلن شو مسئله ترسی گپلشماخ چیدم شو اشی اینده بیاد دوام اترامه سی کری دیگه دوام اترامه ایمز بلست من شو خولن اتیه گی اویس آماخ چیدم یه سال کنگ اترمسن بومیده بلست ارتی نی فرزندی بولم اندیب ترم نه شونگه یه سال کینگ اترب کت تلاش ترشیم کردی. شناری.
shunaqa niyating bor ekan, deb durustdan aytmasdan vaqtliroq aytsang bo'ladi-yu. Hammadan biron-bir chorasini ko'rmaymanmi? Hech bo'lmasa joy top ko'rimcha, ishlab turaylik. Yo, amaki, men ustalarni gaplashib qo'yganman. 2 kundan keyin ustalar kelishadi. Hozir o'tbetdan joy topib ishlamasangiz bo'lmaydi. Men tezlashishim kerak. Tushundim. Demak, tezroq bu yerdan keting demoqchisan-da. Mayli. Uyimni biron burchagidan joy topib ishlab turarman. Ha, shuna qilib tura qoling. O'zing nima qilasan? O'zim nima qilasan? Men bir ish topdim. Oyligi ham yaxshi. Bo'ladi. Yaxshi. Unda sandan xavotir olmasa ham bo'lar ekan. Ha, mendan xavotir olmang. Menda hammasi joyida. Unda o'zimni kerakli anjomlarimni olib ketaman. Mayli, yuring. Tohir. Tohir. Men kattaroq mashinaga tashib kelay. Bor anjomlarni bir joyga to'plab qo'ydim. Bular kichkina mashinaga sig'maydi. Kegirimcha hammasini tashqariga olib chiqib turgin. Keyin anu temir payvonlovchi uskunam bor-ku, svarishni apparat. Shuni topolmadim, o'tpotga qo'ymaganmiding? Yo, men apparatingizga hech narsangizga tegmaganman. Qandoq qo'yib ketgan bo'lsangiz, shundayligicha qolgan. Anchadan beri ustaxonaga ham kirganim yo'q. Toba. Qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin? Bilasan-a, usiz hech narsa qila olmaymiz. Kegirimchi topib qo'ygin. Yangisini sotib olishga hozircha imkoniyatim yo'q. Bilasan-u, arzon turmaydi. Yana ishimiz to'xtab qolmasin. Gaplarim tushundingmi? Xo'p, xo'p. Yana bitta qarab ko'raman o'zim. Xo'p. Bu yoqqa edi-yu. Ketdimi? Qamaki. Oyi, anu temir payvandlovchi uskunani qaqib ekitib qo'ygansiz. Bermayman. Bolam, u senga kerak, juda ham kerak. Uni berib yuborish kerak amakimga. Ularning narsalari-ku, mani pulimga kelmagan u. Menga qara, amakingni jaraq-jaraq pullar bor. Kerak bo'lsa qo'sha-qo'sha o'sha uskunadan oladi. U senga kerak, bolam, seni o'ylayapman axir, bolam. Ovqating tayyor, bolam. Yuraq, ovqat yeymiz. Mayli, yuring, ay jonim. Yur, bolam, yur, bolam. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, o'zing yaxshimisan? Bolalar qani? Bolalar biri maktabda, biri ishda, hali kelishmadi. Ovqatdan boshlab qo'yganman, birga ovqatlanib olamiz. Yaxshi. Tinchlikmi? Ne kayfiyatingiz yo? Jiyanim Tohirdan xavotir olyapman. Voy. Tohirjonga nima bo'libdi, tinchlikmi dadasi? Ichkilikka berilganmish. Ana hamma gapiryapti. Akam rahmatlidan keyin bu bola juda ham o'zgarib qoldi. Keyin emam o'rtamizga sovuqchilik solib qo'ydi-da. Ha. Shohida opam men bilan ham ilgarigidek emaslar. Men ham hayronman. Mendan nima ayb o'tdi ekan, nega bunaqa o'zgarib qoldilar? O'zim ham tushunmay qoldim. Ularga qanchalik yaqinlashganim sari o'zlarini olib qochadigan bo'lib qolganlar. Ha, mayli. Bir kun yaxshi bo'lib ketarmiz. O'zi onam rahmatli shu Nosir o'g'limga kelin tanlashda katta xato qilganman deb ko'p gapirardilar. Bekor gapmas ekanda. Mayli dadasi, siz kuyunmang. O'zi shu yo'lni tanladi. Boshida onasi bor. Bir kun yaxshi bo'lib ketar. Akam rahmatli ko'rdi, tinch yotsin deyman-da. Bu bola otasini haqqiga duo qilish o'rniga ichib yursa, shu yaxshimi? Ana kuni ko'chaning boshida turadigan Sadirna aka bor qo'shnimiz. Ha. Shu bir uskuna olib chiqdi. Olasanmi dedi menga. Bunda qarasam, o'zimni uskunam. Voy. E. A bu qattan oldingiz buni? Maliki ku desam, jiyani olib chiquvdi dedi. Hay, tovba. Anu yaqinda sotib olgan uskuningizmi? Ha, o'sha.
Arzon pulga sotib olganmi? Shuni qarada. Aroqqa pul kerak bo'lganda. Bu bola odamlardan buyurtma olar ekan u, lekin buyurtmani pulini ichib yorib, buyurtmasini qilib bermas ekan. Yo'q. Ammo unaqada qarzga botib ketadi-yu. Hay dadasi. Mayli, siz kuyunmang. Xudoim o'zi insof berib qolar. Insof bermasa qiyinda. Mayli, men ovqat suzsa qolay. Yuz qo'llaringizni yuvib oling. Bo'ldi, keyin gaplashamiz. Ey Zokir, to'g'risini aytsam, hozir oqibatsiz, xudodan qo'rqmaydigan odamlar ham bor-da. Attang, attang. Ko'k choymi? Olib kel bolam. Bering. Qo'yiz, ya. Rahmat. Kabobdan keyin ko'k choy ichsang maza qilasan-da, Zokir. Men bilan olaverasan. Ha. Oshpazingga rahmat deb qo'y. Kabobcha ham shirin bo'pti degan. Rahmat. Quyib qarang. Rahmat. Zokir aka, hozir jiyaningiz bilan yaxshi munosabatdingiz? Yo'q. O'shandan keyin oradan ancha vaqt o'tdi. Na men undan xabar oldim, na u mendan. Bir kuni telefonimga begona raqamdan qo'ng'iroq bo'ldi. Ko'tarsam, akamning qizi Zahro ekan. Zahro, yaxshi yuribsanmi? Sog'liging yaxshimi? Nega hovliqib gapiryapsan? Rahmat, amaki. Nima gap, tinchlikmi? Nega yig'layapsan? Amaki, Tohir. Tohir? Tohirga nima bo'ldi? Qizim, gapirsang-chi, nima bo'ldi o'zi? Tohirni poyiz bosib ketibdi. Nima? Qachon? O'zi yaxshimi? Keltimas. Tezroq 16 shifoxonaga boring. Hozir o'lik xonada ekan. Onamning masalalari bo'lmay qoldi. Xo'p. Xo'p. Xo'p qizim, boraman. Hozir boraman. Xo'p. Sanobar. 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 Ha, dadasi, namcha baqiras? Bo'l ketamiz. Tohirjon halokatga uchrabdi. Halokatga? Tinchlikmi? O'zi yaxshi ekanmi? Ahvoli yaxshimi dadasi? Vahima qilma. Olamdan o'tibdi. Nima? Olamdan o'tibdi? Endi nima bo'ladi dadasi? Shifoxonaga boraman. San akamning uyiga borgin. Keyin ham yozlatib qo'ymagin. Bo'l, tez. Shunda pamga juda qiyin bo'ldi. Hali yosh edi-yu. Qayerda? Oyjon, Sanobar opam hol-ahvol so'rab chiqibdilar. Keling, Sanobar opa, o'tiring. Shohida opa. Zahroxon. Bandalik ekan. Endi nima ham qilardik? Qo'limizdan nima ham kelardi? Gapirmang. Bir kunda mana ukamdan ayrilib o'tiribmiz. Sanobar opa. Shohida opajon. Zahroxon. Hammamizni boshimizda shukun bor. Allohim chiroyli sabr bersin. O'g'lingiz juda yaxshi inson edilar. Nima? Sen meni yupatgani keldingmi? Ha? Senga gapirish oson-da. Yig'lamang, ko'z yosh to'kmang. O'zingizga keling. Demoqchisan-da? Oyi? Yo'q. O'zi hammasiga sizlar aybdorsizlar. Opa, bolamni o'qitib qo'rding. Ha, o'zi azaldan menga dushman edilaring. Ha, bolamni ko'ra olmasdilaring. Oyijon, o'zingiz nega unaqa deysiz? Nega ko'ra olmas ekanmiz? Oy, oyi. Opa. Oyi, o'zingiz bosing. Oyi, qon bosimiz ko'tarilib ketadi. Oyi. Qo'y var. Aytmayman, yo'q opam, naqa demang. Sen o'qitding-ku. Yo'q.
Jodular qildingmi? Yo'q, yo'q. Qilding? Yo'q, yo'q. Ishi yurishib ketganda ko'ra olmading. Yo'q, unaqa demang. Opajon, unaqa demang. Sen o'g'il tug'madingda. Nuqul qiz tug'dingda. Shuning uchun o'g'limni ko'ra olmading. To'g'rimi? Opa, unaqa demang. Sen o'g'ildi. Mehrini qanaqaligini bilasanmi o'zi? Sen boshingdan o'tmagan. Oye, o'zi ering ham ish joyini o'zgartirgandan keyin o'g'limdan xabar olmay qo'ygan. Muomalasini yomon qilgan. Biz bilmadik, o'g'lim har taraflama ezilgan. Sizlar o'zlari. Jon opa. Oyijon, bolam o'lib ketdi. Sen boshiga yetding bolamni, boshiga yetding. Topib ber bolamni. Topib ber. Oyi, oyi, oyi bo'ldi. Oyi, o'zingni bosing. Oyi, oyi, bo'lmadilaring. Oyi, cho'plasam. Oyi, oyi, bolamni topib ber. Bu nima qilganingiz, oyi? Bo'ldim. Oyijon, keling, keling. Oyijon, bo'ldi, bo'ldi. Geldim. Bo'ldi, oyi, bo'ldi. O'zingiz bosing, oyijon. Bo'ldi, oyi. Bo'ldim. Bo'ldi oyijon, qon bosimingiz ko'tarilib ketadi. Oyijon bo'ldi keling. Bolam. Oyi, o'tiring. Oyijon bo'ldi, bo'ldi. Oy. Bu nima qilganingiz, oyijon? Bo'ldi, bo'ldi, yoting, yoting. Bolajon. Bo'ldi oyijon, o'zingiz bosing, oyi. Hozir qon bosimingiz ko'tarilib ketadi-ku, oyi. Ukam yo'qotganimiz yetmasmidi? Oyi, yoting. O'zingiz bosing, yoting oyijon. Yoting, yoting oyijon. Yoting, oyi. Bo'ldi. Keling, keling. Oyijon, hozir. Bo'ldi, yoting, yoting. Oyijon, yoting. Bo'ldi. Oyijon, o'zingiz bosing, bo'ldi. Oyi. Qayerdasan, bola? Bo'ldi, oyijon. Oyi, bolajon. Endi nima qilaman? Qanday yashayman men? Qanday yashayman? Bo'ldi, oyijon, o'zingiz bosing, oyi. Bo'ldi. Oyijon, bo'ldi. O'likxonaga borsam jiyanim Tohirjonni tanay olmadim. Oyoq qo'li bo'linib ketgan ekan. Bir amallab uni u yerdan olib chiqdim. U yoqda esa bechara xotinimga kenayim har xil tuhmat toshlarini yog'diribdi. Eshitib juda qattiq xafa bo'ldim. Hakamni qo'yib qaytganimizdan keyin hamma oldida kenayimga shartta gapirdim. Bu uyga boshqa qadam bosmaganim bo'lsin. Bugundan boshlab sizdek qarindoshim yo'q. Agar jigar shunaqa bo'lsa, voz kechdim unaqa jigardan dedi. Opalarim o'sha yerda ekan. Unaqa dema, unaqa dema deb yig'lab qolishdi. Jiyaning baxtsiz hodisa tufayli onamda o'tganidan xabarim bor. Janozasiga ham borganman. Lekin shuncha vaqt ichida shunaqa gaplar eshitib hozir lol qolyapman. O'sha kuni juda qattiq dilim og'ridi. Xotinim pashchaga ham ozor bermaydigan ayol. Yaxshi kunimda ham, yomon kunimda ham yonimda bo'lgan. Men daraxt bo'lsam, u meni tirkagim. Ular bo'lsa, tirkagimni sindirishmoqchi bo'lishdi. Yo. Menga tuhmat qilsa ham mayli edi. Ayolimning otilgan tosh menga qattiq botdi, do'stim. Endi Zokir, nima deysan? O'zingdan chiqqan baloga qayga borasan davoga? Nima bo'lsa ham o'tganlarni Alloh rahmatiga yog'an bo'lsin. Joylar jannatdan bo'lsin. Amin, amin. Nima qildik endi, turamiz? Ha? Borib darvozani qolgan joyida davom ettiramiz. Albatta. Jiyan, senga rahmat. Baraka top. Sizga rahmat. Agar har doim shunaqa insonlarni xursand qilib yuradigan bo'lsangiz, ancha-muncha savobga qolib ketasiz. Rahmat aka. Alloh razı bo'lsin. Endi bugun onamga bemalol hisobot bersam bo'laveradi. Harakat iloh. Qaramak. O'tganlarni Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Yotgan joylar jannatda bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Assalomu alaykum. Voy.
Valeyküm as-salam. Ana canım. Ay vale canım. Kalaysız. Yaş oturursun mu? Geldim. Rahmet, rahmet. Ben de geldim. Çarçap komadayım mı? Çarçamadım. Sizi dualarınız var ki hiç kaçan çarçam. Vay ilahim vale canım. Çarçama gün ten canın sağ olsun. İlahım etken eskisi. Şu amekinden haber aldın mı? Vay. Yani işlerim köpeyip gitip kaldı da. Kafa buldunuz mu? Kafa bulamam de. Niye? Her gün işini bakana kılasın. Anacanım, hazırlaştım. Uzunmu sattığın anacanım. Kaniydi kan mı ki noyleyem? Siz gökşegen, mikroban bugen deydi. Ama kimi barıp gördüm. Kafeye abardım. Birge tüşlik kılıp. Üylerge yana taşap koydum. Vay kandı yakşı iş kapsana. Bilesem bolam. Şu amakinden çi tiz tiz havarap duruşun kere. Sıla yaşlı giyledi. Ben kelim bop düşkenimde, yenge kelim bop düşkenimde. Ketme ket silahını tıkkandım. Ana uşende. Amakin menge cüdeyem kop yordam verge. O silahını kurtarıp yürgenle. Ben işlerimi kıvalardım. Yordamları cüdeyem kop tekke. Şunun için ahir amakiniyem bir körge yetişmeydi ku. Ot edip. Amakiyem ota ornu da boladı. Bolam. İlahım etkeniz kesin. İlahım siz ziyem, amakimiyem. Umurlar uzağa bulsun. Sizge salamet bir bardılar. Vay salamet bulsun. Ye. Bana. Kızlar kongur akıl yaptılar. Alo. As-salamu aleyküm amaki. Aleyküm as-salam. Rıbasat yakşı mısın? Yakşı rahmat rahmat. Hoca onan bar mılar? Ha ha barlı. Ver kanı. Kal. Alo. Zabihle can. Oy yakşı mısınız? As-salamu aleyküm hoca ona. Yakşı mısınız? Sağlığınız yakşı mı? Kelinlerim, nabirleriniz hammas yakşı yürüttü mü? Rahmat, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? O'sinim yaxshimi? Qisposhalar, bolajonlar, hamma yaxshi yuribdimi? Rahmat xojona, hammasi yaxshi. Shunday farzandlarni tarbiyalab, voyaga yetkazganingiz uchun sizga rahmat. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Bilasizmi, onajonim bejiz bizni sizga topshirib ketmaganlarda. Shu vaqtgacha onam o'rnida ona bo'ldingiz. Kina, ilohim hech qachon kasal bo'lmang. Doim bizga bosh bo'lib bering, hojona. Rahmat. Rahmat sizlarga. Ilohim aytganingiz kelsin. Voy, o'rgilib ketay sizlardan. Voy, boringlarga shukr, Zabihulla jon. Sizlar hamchi uydagilarni olib keling, xo'pmi, o'tiradigan bo'lib. Xudo xohlasa, hojona, rahmat. Albatta boramiz. Marhabaga, Malikaga, Mirvorisga, Mirfarruhga meni nomimdan kattakon salom deb qo'ying, xo'p? Albatta aytaman. Siz ham meni nomimdan hammalarga salom deb qo'ying, xo'p? Rahmat, rahmat. Hojona sog' bo'ling. Kelinglar, uydagilarni olib kelinglar, bo'ptimi? Kutaman. Voy. Salom deb qo'ying. Voy. Endi xursand qilsiz? Voy, xursandman bolam. Xursandman. Judayam xursandman. Odamlarga yaxshilik qilishchi savob ish. Hech qachon dilozor bo'lish kerak emas bolam. Dadasi, xormang. Charchamadingizmi? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Dadasi. Zahro qo'ng'iroq qilgandi. Qaysi Zahro? Jiyanimmi? Ha, jiyaningiz. Nima deydi? Shohida opam,
bizni so'rayotgan ekanlar. Shohida opam? Ha? Bu ism tilga olmagan. Shohida opammish. Dadasi, to'xtang endi. Zahroni aytishicha, Shohida opam yurak infarktini boshdan kechiribdilar. Kecha tez yordam kelib olib ketmoqchi bo'pti, lekin bormayman deb ko'nmabdilar. Tinmay meni amakinikiga olib bor, men kechirim so'rashim kerak deyotgan ekanlar. Xudo insof beribdi-da, lekin men kechirmayman. Voy. Senga qilgan ishi uchun men kechirmayman. Unaqa demang dadasi. Odam kechirim so'radimi, uni kechirish kerak. Xudoim ham kechirimli bandalarni yaxshi ko'radi. Keyin o'zlari yura olmayotgan ekanlar. Ularga o'rindan turish mumkin emas ekan. Shuning uchun o'zimiz borib kela qolaylik, ularni ham qiynamaylik. O'tgan ish o'tdi dadasi. Iltimos dadasi. Xo'pmi? O'ylab ko'raman. Bo'pti, men sizni ichkarida kutaman. Zokirjon. Okajon. O'sha kunga voqeadan so'ng akasi har kuni tushimga kiradilar. Tushlarida mendan norozi bo'layotgan ekanlar. Aslida o'g'limni o'limiga o'zim sababchiman. Agar oranglarni buzmaganimda balki o'g'lim ichkilikka berilib ketmagan bo'larmidi. Sizni nazoratingizda yurgan bo'lardim. Meni kechiringlar. Sanobarxon. Siz ham meni kechiring. Tuhmat qilib, qo'yishxonadan chiqib, sizni dilingiz og'ritdim. Alloh uchun meni kechiring. Kechiring, singlim. Kechiring meni. Kechirim so'ramang. Kechiring. Opajon, demang. Biz sizni allaqachon kechirganmiz. Hammasiga o'zim aybdorman. Men badbaxt ona. Xatoliklar qilib qo'ydim-a. Hammasi boshqacha bo'lishi mumkin edi-ku. Keldin oya. O'zingizni ko'p urintirmang. Biz sizni kechirdik. Alloh hammamizni kechirsin. Akamni ham, jiyanimni ham, sizni ham hammamizni kechirsin. O'tganlarni oxiratini obod qilsin. Rahmat. Rahmat. Ancha yengillashdi. Ana o'g'lim chaqiryapti. Oya. Bolajon. O'g'lim chaqiryapti. Oya. Oh, John.